Bir, Ver, tek, iki, üç, üçü. ketti. Bir. Hayran bu kayıkta yine ketti bu ya. Ulan ben. Bana soğuk yine de. Sekirip ondan da kısayım bu kadar işte. Bana. Yok, hiç nesi bu muydu bana? Dostlar, Rusya'ya borsam bir gün, Kozak'a borsam bir gün, ne iş kısam bir gün de bu ulan yürgen hakeler gelmene. Tayyor, biznes. Yine bu işlerini işler çıkarış tavsiye kılamam bana. Bana bunu kadar uzun kimi hoşu bugün hakelerimiz gibi, bana bunu kadar Rasul Batı oylarımızdan bor bana. Atken bize? Ha, su taşıyemiz ağzı bunu. Çok bitti o da. Yok yok, çökmedi. Çökmedi, su tortmedi de ozu ki. Su üstü de hakikati oradı. Nerede bayağı taşlar üstünde çong. Bak şey çong su iken de. Bu şehirge ırgıtı ona kim bürüyorsa tutup çıkalım de o da. Çong kana iken de. Siz de kan da ayıt attırgan bir söz basa. Bana katıklı, ya bana zor bana. Yani bu su... Bakın bak gel, kırgızda. Kanın senin... Bunda emek kısa bulatken ha? Ha ha. Sekirip ondan da kısayım bu kadar işte. Bana. Yok, hiç nesi bu muydu bana? Ya. Şimdi az bunu su götüşen kürsetemiz de. Su da üstü akışını bitti görürsünler. Bir, bir, iki, üç, üç, ketti. Bir. Bu kayıkta yine ketti bu ya. Ulan ben. Bana soğuk yine de. Bas, bas be. Suya böktürüp, böktürüp. Suya böktürüp, be. Ya da ne dalın üstü de çığ olat gene. Ana yo. Az dostlar mana Pena vlogda biz soyga tashab sinab ko'rdik o'zingizlarning guvohligingizda. Aka qalay ekan su. Su zo'r deb. Ey gap yo gap. Mana Pena vlogga su o'tmagan. Su zo'r sakraverasizlar. Çökedi mi, çökmedi mi diyenler için maksus sınav utkazıldı. O zilla körüp guvahı buluşuyla mümkün. Suda çökmeydi, otta yanmaydı. Suda taş dalgan emeğini tutup alıp çıkıp koştu. Balıktayım, hapşi balıktayım. Balıktayım, hapşi balıktayım. Hani bakın eşke kadar balonga süzülerdi. Balonla diye faydalansa bunlar geldi. Ötüp gittim ya. Bana karayla bana. Bırım ne, ne değildi, bir, ne bir çıkma yaptı hem de bana kol gömene, yani, derşi bana. Aşırı tutma. Biraz kaldın değil mi? Mana, bab kiras kelsa meni ko'chgani yo'q mana. Ashinda turibdi mana. Sifatini o'z kuchini yo'qotgani yo'q. Ishni ko'chotgan ha, burcha, ikkisini yumshoq qildi. Burchalar qurmagan ishonch. Ha. Vali spesialni tayyorlangan emas. Ashqadan chachib qo'yibdi. Mana atayni bir tarafga kraska ham sepmaganmiz mana. O'zi oq bo'ladi mana. O'zi negizi oq tusda bo'ladi. Mana. Mana oq tarafi ham mana. Bu ha, dizaynga qilib qo'yganmiz xolos. Qolparimizni rangiga bir xillashtirib, dizayn uchun xolos. Mana do'stlar, blogimizni olib chiqardik, mana o'zini holatda turibdi mana. Kraska urilmagan tarafi ham mana. Endi buni yana bir marta o'qizib ko'rsatamiz. Oqizaveramiz endi, olib chiqmaymiz. Bu yerda mana har xillari bor mana. Peregorodka, obishniysi mana. Legoligi, oxiri qatorga sesmaga ishlatiladigan mana latoyli ishlarimizdan bor mana. Bemalol ishlar ochida qilib, daromad. Mana bunisi bu yerda qolib ketdi, eng asosiysi mana. Tumba qolplarimizdan bor mana, tumbal ishlarimiz mana. Tumba blok chiqargani. Do'stlar, mana biz Pena blok ustidan yasaladigan joyda optim bazasidamiz mana. Kimga qanaqasidan so'rashsa, xuddi shunaqasidan bor mana. Va hozir mana 20 komplekt oshiq uskunalarimiz bor. Yarmidan ko'p uchi sotilgan, egalari bor. Sizlarga hozir bitta komplektda nimalari bor, narxlar, dastakalar haqida bir tanishtirib o'tamiz. Yaxshi. Ko'rib turganlaringizdek, mana shu sari rangdagi bitta komplektim hisoblanadi. Pena generator. 3ta qolipi mana. O'sha standart qoliplarimiz mana, obishni razmerda 20-30 razmerda bo'ladi. Rastor tanlash uchun 2 litrli bachada qirqilgan rastor bo'lchka mana, ko'tarishga tayyor qilib bo'lgan quloqlari bilan. Mana bunisi fulizator, qorplarimiz yog'lash uchun, ustilarimizga qulaylik tug'diradi va ish tezroq yurish uchun. Yana g'ishlar yopishib qolmasin. Ha, g'ishlar yopishib qolmasligi uchun. Bu nimaga demoqchi bo'lsanglar, bu mikser, rastor tayyorlash uchun. Ikkita quloqli mana yaxshisidan bu ham. Bu mana konfrestorimiz, mana 50 litrlik pena generatoriga pena damlab berish uchun mana. Yana yana Sherzodbek ishni noldan tanishtirib o'tsak, ya'ni nimalardan boshlash kerak? Xo'p, endi bunga ish boshlamoqchi bo'lgan akalarga birinchi bo'lib bitta apparat olish kerak, bir komplekt. Zakaz qilishadi, chiroyli qilib, sifatlisidan qilib olib borib, o'rnatib,
Şu reseplergeçi tolu verip, nesillerine, mahsulotlarını uptum o şey. Zavutlar bana priyamo yaplaştırıp koyamız. O şeyler... Bir kemplek. Hop, bana ben şu sarı kemplektimiz o şey kalıpı, bana hazır bonus koyamız, bana latog listi. Kigin bana tumba listi. O şey kemplekti içi de hesaplanadı bana. 900 dolar. Dastavkası içi de. Dastavkası Özbekistan boyla. Bepul. Bepul ha, hele ki Xorazmdayken, yok Qoraqalpog'istondayken deneyken, uyla uzak, uydu buydu degen gap yok. O şey 900 dolar, 900 dolar. Uyga yetib boradigan narxi. Şimdi aytaylik 900 dolar rasxod qildi. Yana nechta pul bilan ishni boshlab olsa bo'ladi? Endi 900 dolar rasxod qilganimdan keyin apparat olgan 900 dolar ketadi. Yana ish boshlagani endi 500 dolar bo'lsa, misol boshlanishiga 500 dolar yetadi boshlanishiga. Blok chiqarib, misol mendaligi ish boshlagani 500 dolar yetadi. Agar imkoniyati yaxshi bo'lsa, mablag'i ko'p bo'lsa, ko'proq sarflab, ko'proq chiqarib qo'ysa, g'ish qurgandan keyin talab ko'payib boraveradi, klienti bor doimiy. Yetta mana har xil g'ishlarga ko'zimiz tushyapti. Seriyalar haqida ozgina ma'lumot berib o'tsangiz. Endi seriyalar ham oddiy mana shu penasi deganda penas muammo deganlarga penasi ham oddiy idish yuvganda ishlatiladigan geldan tayyorlanadi. Mana penasini ham tanishtirib o'taman, mana ko'rsating bir. Mana prosta idishini sariq bo'yab qo'yganmiz xolos, mana qanaqa holatda bo'ladi, qo'y gel bo'lish kerak. Oddiy shu idish yuvganda ishlatiladigan gel. O'zbekistonda, Qirg'izistonda qaydan bo'lsa ham buni topish problema emas. Endi bloklarimizga keladigan bo'lsak, mana bloklarimiz mana har xil razmerda mana. Bu uylarimiz bo'lgani mana 12, 30, 60 razmerda peregorodkalarimiz mana. Mana bunisi mana o'sha bitta komplektimizdan, komplektimizda bo'ladigan, komplektimizdan chiqadigan blokimiz mana 20, 30, 60 razmerda. Endi buni rangi o'zi oq bo'ladi, endi biz dizayn uchun qizilga bo'yab qo'yganmiz kraska qilib. Nechta kilo vazn bosadi o'sha bittasi? Mana mashinasi mana hozir 13 kilo chiqadi mana. Quyilganiga 1 hafta bo'lgan. Quyilganiga 1 hafta. Ha, 1 hafta bo'lgan. Nechta g'ishda o'rnini bosadi? Xom g'ishdan 28 ta xom g'ishda o'rnini bosaveradi. Hali uylarimizni ko'targan ham tezroq bo'ladi. Mana bunisi mana legoligi bir-biriga tishlashadi mana. Bunisi ham xuddi o'shunaqa razmerda mana. Buni ham qolpidan bor. Ana unisini hamma biladi, oxirgi qatorga sesmaga ishlatiladi mana. Ustalarga qulaylik. Ha, ustalarga qulaylik bu ham. Apalovka qilib qilish shart emas. Endi qarang, komplekt qolib olganda bular ichida bo'ladimi hozir? Xo'p, komplekt olganlarga mana shu abishni qolparamizga tushadigan mana qal listi bo'ladi, latog listi. Bitta bonus. Ha, bitta bonus latog listi bo'ladi. Mana bunaqa tumba listini sotib olishadi alohida. Bunisini narxi 300 ming so'mdan. Qo'shimcha alohida sotib olishadi. Xo'p, endi Sherzodbek, kimdir oldida ikkita abichni qolib kerak, bitta legolik yoki sesmali qolib kerak, uni qanday gaplashsa bo'ladi? Xo'p, mana misol endi legolik dedingiz, mana birinchi mana legolikdan agar 3-chi qolib legolik qilib ber deydigan bo'lsa, legolikni bukishga ketadigan puli qo'shilib qoladi, 900 dollarga ichi summasi o'zgarib qoladi xolos. Ichi razmisasi bor, 3-4 ming qimmatroq bo'ladi. Buni bukilganini hisobiga mana bunaqa qilib, mana bunaqa chiqishini hisobiga. O'shani summasi qo'shiladi xolos. Alishtirib bersanglar bo'ladi. Alishtirib beraveramiz. Perigorodga desa, perigorodga. Mana bu yerda bir ko'rsatingni mana har xil g'olplar bor mana bu yerda. Mana qo'shimcha qolib olmoqchi bo'lganlarga 4 ta qolib qilib ishlataman deganlarga mana 4-chi qolib mana qo'shimcha qolib qo'yishsa ham bo'laveradi mana. Mana latok qolpimiz. Bunga o'zi alohida qolib sotib olsa ham bo'ladi, sotib olishmasa ham bo'ladi, o'shandan chiqarsa ham bo'laveradi. Mana o'zi mana 12 kilo peregorodkasi. Uylarni bo'lish. Ha, uylarni bo'lish uchun bitta qolibidan 10 ta blok chiqadi. Endi bunisi legoligi. 20, 30, 60 ni legosi mana bir-biriga tishlashadi. Bunisi mana ikki tarafidan tumba deydi ko'pchilik, ko'pchilik kalonna deydi. O'sha 20 20 teshi bor, mana bunaqa blok chiqaradigan qolpimiz mana. Uchtalik bo'ladi. Buni o'sha manaqa 20 20 teshigi boridan burchaklari ko'p ketgani hisobiga ikkitalik, buni latog listi 300 ta blokka 30 ta ketgani hisobiga, oz ketgani hisobiga yana bittalik qilib qo'ylagan mana, bitta latog listi qilib qo'ylagan. Masalan, alohida qolib sotib olaman deganlarga alohida qolib ham qilib beramiz. Keyin mana haligi bu ip, ipmas rezbali deganlarga rezbaligini qilib beraveramiz mana. Klient xohishiga qarab. Ha, klient xohishiga qarab. Narxiga ta'sir qilmaydi. Yo'q, narxiga ta'sir qilmaydi, lekin buni no tarafini aytib o'tish kerak.
rastvor suv suyuq holatda bo'lgan hisobida ustini shpatel tekislashadi, bilasiz aka. Maylariga mana rastvor to'lib, qatishi qatirgandaligi maylar nima noqulaylik tug'diradi. Mana yaxshi iplik, ip almashtirib ishlash shu. Mana profillari mana qalinidan. Mana lishlarni nima ko'rsating aka mana? Lishlari mana rastiski lish mana. 30.05 ga kesilgan. Mana ikki tarafga kirishini hisob olingan. Sizlar mana joyda mana. Aytaylik, masalan, bitta qolib qo'shimcha qilib olmoqchi bo'lsa, necha pulga tushadi? Shu qo'shimcha qolib qo'shib, bir dona qolib olishmoqchi bo'lsa, bitta qolibimizning narxi 1.8 million so'm. Har qanaqasini olsa bo'laveradi. Ha. Endi bu abishnisining narxi endi bu. Abishnisining desa, abishnisining narxi 1.8 million so'm. Bular narx o'zgaradi. Ha, bularda narx o'zgaradi endi. Periodikaga ham list ko'p ketganini hisobiga, mana bunisini bukilganini hisobiga. Endi klient xohishiga qarab qanaqasidan desa, o'shunaqasidan qilib beraveramiz. Yaxshi, Sherzodbek. Endi buni daromadini ham ozgina gapirsak, shunisi. Ha, eng qiziq joyi qopti mana. Endi mana mana shu 20, 30, 60 razmerdagi blogimiz mana. Hozirgi kunda aka 7000 so'mga tayyor bo'ladi. Mana shu blog. Dollar 7000 so'mga, usta haqqi ham. Mana shu gipsi, penasi, semeni, suvi, usta haqqi hamma yo'q bo'lib 7000 so'mga tayyor bo'ladi. Mana shu Namanganda, Uchqo'rg'onda mana shu bloklar 10 ming so'm sotilyapti aka. Endi Xorazmda, Qoraqalpog'istonda, Buxoroda narxlar boshqacha. Tayyor bo'lish narxlari bir xil joyda 7.5 ming so'mga borib qoladi, bir xil joyda 6.5 ming so'mga tayyor bo'ladi. O'shanga qarab hisob-kitob qilib, daromadini chiqarib olishaveradi. O'rta hisobda necha pul qolyapti? O'rta hisobda hozir mana biz o'zimiz ishlab chiqaramiz, 3 ming so'm qoladi bitta blokdan. Bitta blokdan sof daromad 3 ming so'm qoladi. Bitta odam nechta chiqarish mumkin, ikkita odam nechta chiqarish? Endi bitta odam, endi mana rastvor bochkamizni ikki kishi ikki tarafdan ko'tarib qo'yish kerak. Bir kishi qiynaladi. Bir kishi qiynaladi. Endi bir kishi o'zim qo'yaman deganlar ham manaqa bachok qilib olsa, o'zi qo'ysa bo'ladi mana. Bu bachokimiz alohida. Bu bachokimiz narxi 900 ming so'mga tushadi. Qo'shimcha alohida, narigi bachokni o'rniga bundan qilib bersa 900 ming so'mga bachoklarni sanab qo'yib beramiz. Alohida o'zi ish qilaman deganlarga. Alohida ish boshlasa nechta quyib yuborsa bo'ladi? Endi bir kishi aka mana shu rastvor bochkada mashinadan olib kuysa o'zi ikkisigacha kuyaveradi bir kishi. Demak, ikkisidan 3 mingdan qoladigan bo'lsa 600 ming so'm. 600 ming so'm bir kunda sof daromad bo'ladi. Endi agar buni o'zi ishlab chiqaradigan bo'lsa aka bitta blokda 1-2 so'mdan qo'yib chiqarishadi. Endi ikkisidan yana 240 ming so'm qolib, o'sha 600 ming so'mga yana qo'shiladi aka. Demak, usta pul ham o'zida qoladi agar o'zi qo'ysa. Demaloq yaxshigina daromad bo'ladi. Ishlasa bo'ladigan biznes. Endi haligi ko'pchilik oldingi videolarda kommentariyga yozib qoldirishyapti. Endi haligi buni bunda ishlab ko'rganmisan sen haligi? Aytaversan, buni ish qiyin deganlarga ishlab ko'rganmiz aka. Ish endi qiyin emas. Endi qiyin o'yin bloklarni ko'tarib olish qiyin, lekin ishlaganga yarasha summasi ham, o'sha qoladigan foydasi ham o'sha mehnatiga yarasha. O'quvchilarga misol dastlabki xizmatlari qanday bo'ladi, to'lovlari qanday bo'ladi, shular haqida ma'lumot berib. Xo'p, mana bugun endi deylik, bironta apparatga zakaz qilsa, bitta komplekt olmoqchi bo'lsa, telefon qilishadi. O'sha 900 dollar endi tushib berasizlarmi deganlarga, endi bu dollarda kelganini hisobiga ham yo'q, temir, kompressor, mikser ham yo'q. Dollar hisobida olingan. O'shaning uchun dollarga hisoblab aytib qo'yilgan narxi, o'sha oxirgi to'xtaydigan narxi 900 dollar qilib beramiz. Endi zakaz qilsa, O'zbekiston bo'ylab 3 kunda yetkazib beramiz. Zakaz qilishganda o'sha 500 ming so'm zakalar tashlab berishadi karta raqamiga. Qolganini uyga borgandan keyin chiqarib bergandan keyin to'lov qilishaveradi. Demak, borib chiqarib ko'rsatib ham berasizlar. Ha, olib borib chiqarib, mana shu bitta qolbidan 6 dona blok chiqarib ko'rsatib beramiz. A, Sherzodbek, buni qaysi usullarda sotib olsa bo'ladi? Endi buni asosan naqd pulga sotayotganmiz. Endi kredit orqali ham qilib beraveramiz. Smart marketda bormiz. Qanday bo'ladi uni farqi? Smart marketda ham endi o'sha pasport bo'lish kerak, o'sha hokim yordamchisi orqali bitadi. Bunaqasini ham ilojisi bor. Ya'ni buni xarid qilmoqchi bo'lgan inson hokim yordamchisiga murojaat qiladi. Sizga nimalaringizni beradi, ma'lumotlaringizni hokim yordamchisi bilan aloqada bitirib olsangiz bo'ladi. Bo'ladi. Bemalol zakaz qilib, telefon nomerini qoldiramiz. Telefon qilsa bemalol tushunmagan joyini tushuntirib beramiz. Rahmat katta aka ma'lumotlar uchun. Siz ham rahmat aka.